Aziz mehmonlarimiz, albatta yana davraga yana bir ustoz san'atkor Advoy akamiz Abduqodirovni taklif qilib qolamiz. Keling. Assalomu alaykum. Bugungi shunday bir chiroyli kechamizni aziz mehmonlari, ustozlar, san'at ahli hammangizni shu bugun shu davrada ko'rganimga Allohga behisob shukr deb o'zimni xursandchiligimni sizlarga yetkazmoqchiman. Kirib kelayotgan 2019-yil hamma-hammaga qutlug' bo'lsin. Qut baraka bilan kelsin. Umrimizni ziyoda qilsin. Rizqimizni keng qilsin. Xalqimizni tinch, totuvligi bo'lsin. El yurt tinch bo'lsa, mana shunaqa bayramlar hech qachon tugamaydi deb o'ylayman. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Sen hoş halimesen, küyücü olur.